Assalomu alaykum, bu yerdagi kanalimiz obunachilar, qilasizlar yaxshimisizlar? Bu yerdagi ofi i bivazat ofi. Bog'lab turgan qattaqana o'tadi главный ko'prik, xudo qolsa qayta ta'mirlashga berildi, rekonstruksiya bo'ladi. Rekonstruksiya mana shunday narsa. Hurmatli obunachilar, katta yangilik mana ko'prik qayta qurilishga berildi. Qattaq aylanib og'ib turibdi mana. Haydovchilarimizdan ehtiyotkorlikni talab etamiz. Ehtiyotkorlik qilib o'tasizlar aylanma yo'llardan, obyezlardan. Hamma znaklar bor mana qo'yilgan. 50, 20, 30 degan. Nasib etsin. Qattiqlar aylanib o'tibdi mana. Suv boryapti, ko'pchilik so'raydi. Mana ko'pa qayta qurilishga berildi. Xudo xolasa tez kunlarda bitadi. Hayrat aka, obunachilarga salom aytaman. Assalomu alaykum. Qalay ishlar yaxshimi, chaqqanmisiz? Obezdan avaylab bitingdi. Ishlar yaxshimi? Mo'sesizmi? Chaqqanmisiz? Yo'llaringiz ulug' bo'lsin. Obezdan aylanib o'tadi mana. Suv jalli. Kanalimizdan uzoqlashmang, hurmatli obunachilar, yangiliklarda birinchilardan bo'lib ko'rasiz. Obuna bo'lmasangiz, obuna bo'lib qo'ying. Ko'pir qayta qurilishda. Tez kunlarda toza ko'pir quda qilasan.